Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Sevimli futbol kanalida o'zbek futboliga oid eng so'nggi yangiliklar. Videoga like bosishni unutmang. Bundan tashqari eng so'nggi yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishingiz mumkin. Bugun Ravshan Haydarov boshchiligidagi O'zbekiston 20 yoshliklar terma jamoasi xalqaro o'quv mashg'ulot yig'inini o'tkazish uchun Ozarbayjonga jo'nab ketdi. Futbolchilarimiz 5 va 8 iyun kunlari Ozarbayjon yoshlar terma jamoasi bilan 2 o'rtoqlik uchrashuvi o'tkazishadi. Shundan keyin terma jamoamiz Belarus mamlakatiga yo'l oladi va 11 hamda 14 iyun kunlari ushbu davlatning 20 yoshliklar terma jamoasiga qarshi o'yinlar o'tkazadi. Ma'lumot uchun, Ravshan Haydarov yoshlar terma jamoasiga Paxtakordan 8 nafar futbolchini jalb qildi. Bunyodkordan esa 3 nafar, Metallurg, Nasaf va Olimpik jamoalardan 2 futbolchi, Chig'atoy, AGMK, Sog'diyona, Turon, Andijon hamda Belarusning energetik jamoalardan 1 futbolchi yoshlar terma jamoasiga taklif olgan. Kecha 23 yoshliklar o'rtasidagi Osiyo Kubogi 1-turdan o'rin olgan O'zbekiston hamda Turkmaniston o'yinida hamyurtlarimiz 1-0 hisobida g'alaba qozondi. Uchrashuvdagi yagona golni Ulug'bek Hoshimov penaltidan darvozaga yo'lladi. Uchrashuvdan keyin esa hujumchi o'yin haqidagi fikrlarini quyidagicha bildirdi. Birinchi o'yinda har doim qiyin bo'ladi. Shunga qaramasdan o'z o'yinimizni ko'rsatdik. Ko'rganingizdek g'alaba qozondik. Xudo xohlasa bundan keyingi o'yinlarda muxlislar bizni qo'llab-quvvatlanishini kutib qolamiz. O'yinimiz chiqmadi deyish xato bo'ladi. Baribir birinchi uchrashuv qiyin o'tadi. Bundan keyingi o'yinlarda yaxshiroq harakat qilishga intilamiz. Gol bo'lmadi. Murabbiy gol urilishini xohladi. Men ham o'yin yaxshi o'tdi, hamma xursand bo'ldi deb o'ylayman. Hamisha g'alaba qozonishga harakat qilib kelganmiz. Maqsadimiz Osiyo Kubogida 1-o'rinni qo'lga kiritish. Bundan tashqari Olimpiadaga chiqishni ham mo'ljallaganmiz. Bugun 3 ochkoga ega bo'ldik. Qatarni ham yengib, chempionlik sari olg'a boramiz dedi Ulug'bek Hoshimov. Murabbiylar shtabini xorijlik mutaxassislar bilan mustahkamlash yo'ldan borayotgan Neftchi klubi rahbariyati serbiyalik tajribali murabbiy Milan Chirich bilan shartnoma imzoladi. Jamoada jismoniy tarbiya murabbiyi sifatida ish olib boradigan bu mutaxassis futbolchilik faoliyatini Serbiyaning Radnitski Pirot klubida boshlagan, so'ngra faoliyatini Obilij jamoasida davom ettirgan. 2010-yilda jarohat tufayli futbolchilik faoliyatini yakunlab, murabbiylik tajribasini o'rganishga kirishgan. Shu sohada ish boshlab, o'z yurtidan tashqari Bolgariyaning CSKA, Ludogorets, Xitoyning Dunjin Shanyan, Guanlian Danguan va Ummonning Al Suwayh kabi taniqli klublarda faoliyat yuritib, bu sohada mehnatsevar, mahoratli va ijodkor mutaxassis sifatida shuhrat qozondi. Ishonamizki, ana shu mutaxassis Farg'ona futbolining rivojiga barakali hissa qo'shib, shu sohada mutaxassislar va ixlosmandlarning mehru muhabbatini qozonadi deyiladi Neftchi klubi matbuot xizmati xabarida. Gruziyalik taniqli mutaxassis Shota Arveladze Angliyaning Hull City klubini boshqargan holda o'z jamoasini Angliyada nufuzi jihatidan 2-o'rinda turadigan Championshipda saqlab qoldi. Endi bo'lsa yangi mavsum uchun tayyorgarlik rejalarini ishlab chiqmoqda. Yurtimizdan ketgandan keyin ham u futbolimizdan yuz o'girgani yo'q va kuzatishda davom etyapti. Kuni kecha Arveladze sports.uz muxbiriga intervyu berdi. Intervyu davomida jurnalist Shota Arveladzega quyidagicha savol berdi. Hull City klubini qabul qilib olishingiz arafasida gaplashganimizda o'zbek futbolchilari orasidan Jaloliddin Masharipovni taklif qilishingiz mumkinligi haqida aytgan edingiz. Lekin siz jamoangizda Turkiya chempionatida o'ynayotgan boshqa o'yinchini chaqirdingiz. Xo'sh, Masharipovni taklif qilasizmi? Ushbu savolga esa Arveladze quyidagicha javob qaytardi. Jalol super futbolchi, shu bois uni har qanday darajada ham o'ynay oladi deb o'ylayman. Masharipov yuqori saviyali futbolchi, shunchaki uning Saudiya Arabistonida olayotgan maoshini biz to'lab bera olmaymiz deya javob qaytardi. Hozircha sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Bizdan uzoqlashmang, ko'rishguncha salomat bo'ling.